Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barchangizga muborak roza-i Ramazon oylari muborak bo'lsin. Bugun 26 mart sanasida tavallud topgan kunlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizga tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Hozir biz kutilmagan holatdamiz va bugun Yangarab qishlog'ida Hojmat va Halimaxon onamizni tavallud topgan kunlarini nishonlagan yetib keldik. Farzandlarining chiroyli sovg'asi va mana chiroyli gullar, mazali tortlar. O'ylaymanki, onajonimizni xursand qilamiz, chiroyli qo'shiqqa emotsiyalarni bir ko'ramiz. Qani onamiz qay darajada ta'sirlanar ekan. Ketdik birgalikda ularni xursand qilamiz. G'amlar yuragimda kurtak otganda omadim quyoshi noyoh botganda g'amlar yuragimda kurtak otganda omadim quyoshi noyoh botganda eng yaqin do'stlarim meni sotganda onajon bir to'yib yig'layim keldi eng yaqin do'stlarim meni sotganda onajon bir to'yib yig'layim keldi onajonim mehribonim bag'ringizga bosh qo'yib yig'layim keldi haqiqat deyman. Mana menman degan inson ham onani oldi, babi ko'zga yosh keladi. Assalomu alaykum hurmatli aziz yurtdoshlar. Davlatim otam, jannatim onam ko'rsatuv davom etar ekan. Biz mana Oltariq tumani Yangi Arab qishlog'ida katta bir matonatli farzandlarini bugungi kunda ham otasi, ham onasi bo'lgan mehribon onajonimizni yo'qlab tashrif buyurdik va bugun ulug' Ro'za-i Ramazon kunlarida onajonimiz mana yaqinlar bilan birgalikda bir dasturxon atrofida
iftorlik qilishib, duolar qilishib, bugungi kunga shukronalar keltirib turishibdi. Onajon, assalomu alaykum. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Qo'shiq davomida xalaqit bergim kelmadi, maza qilib yig'lab mana shu yuraydagi bir g'uborlarni chiqarib yuborsin dedim. Bugungi baxtli kunlaringiz muborak bo'lsin. Hojimat va Halimaxon onamiz mana bugun yaqinlari, farzandlari, nabiralari, qo'ni-qo'shlar, mana uzoq yaqindan kelgan aziz insonlar, bilishimiz bo'yicha mana Qo'qondan ham mehmonlar kelgan ekan. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Sal yaqinroq kelib olinglar. Onajon, bugun mana bahor faslida 8-mart bilan boshlanadi, ya'ni onalarning bayrami, undan keyin Navruz. Qo'shaloq-qo'shaloq bayram mana nishonlanib turibdi. Bu yil mana muqaddas Roza Ramazon oylariga to'g'ri kelgan ekan. Ruxsat bersiz, Halimaxon ona, shu sizni dunyoga keltirgan jondan aziz bo'lgan farzandlaringizni chiroyli bir tabrik so'zlarini sizga yetkazmoqchiman. Bizga berilgan ma'lumotlarga qaraganda biz siz haqingizda ancha gaplashdik yaqinlaringiz bilan. Hozirda mana ham ota ham ona bo'lib farzandlaringizga duo qilyapsiz, ularga ta'lim tarbiya berib kelib turibsiz. Mana shunday kichkina jussada katta bir jasorat, matonat o'zida mujassam etgan bugungi kunimizni asosiy sababchisi. Onajonimizga chiroyli tabrik so'zlar bor. Mehribon onajonim, aziz insonim, otamizdan yodgorimiz, duogo'yimiz onamiz. Onajon, otam bilan birgalikda hayotni ne pastu balandlariga, zarbalariga chidab bizni hech kimdan kam qilmasdan voyaga yetkazdingiz. Ona, boringizni biz uchun berdingiz. Biz sizni oldingizda butun umr qarzdormiz. Bilamiz, bolalik qilib, erkalik qilib, sho'xlik qilib sizni ko'nglingizni ko'p ranjitgan bo'lganmiz. Onajon, hammasi uchun uzr so'ramoqchimiz. Siz dunyodagi eng mehribon onasiz. Alloh bizga yana yaralishimizni, qayta inson bo'lib tug'ilishimizni agar niyat qilardikki, sizdek onani farzandi bo'lishdi, yana niyat qilardik. Bizni dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan onam. Vujudida 9 oy bizni ko'tarib, qiynalib yana dunyoga keltirdingiz. 2 yil qo'lingizda ko'tarib yurdingiz. Hozirgacha mana bolam, bolam, bolam deysiz. Onajon, bizni shirin uyqingizdan voz kechib, allalagan tunlaringizni qarzini uza olmasmiz. Shunday bo'lsa-da bugun sizni ko'nglingizni olgimiz keldi. Onam, doimo baxtimizga sog' bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmang. Xonadorimiz fayzi farishtasi bo'lib, duogo'y hoji onasi bo'lib yurishlik nasib qilsin. Biz niyat qilamiz, har bitta farzandingiz bilan alohida-alohida umra va haj safarlariga borishlik nasib qilsin. Sizni yaxshi ko'ruvchi qizingiz Tursunayxon, kuyovingiz Matkarimjon, o'g'lingiz Farhodjon, keliningiz Fatimaxon, mana shu yerga yig'ilgan mana jondan aziz bo'lgan o'zin farzandini nabira shirin deydi. Nabiralaringiz, mana qo'ni-qo'shnilar, yaqin uzoqdan kelgan mehmonlar. Xursand bo'lib turibman hozir qo'shni jonlar ham chiqqaniga, chunki qo'shni baribir boshqacha bo'ladi. Iloyim, mahalla bir oila deydi. Yangarab qishlog'ini biz juda ham yaxshi bilamiz. Ahl qishloqlardan biri. İlahim onajon, baxtli kuningizga ko'z tegmasin. Farzandlaringizga har doim duogo'yisi bo'lib yurish nasib qilsin. Mana shu xonadonda yashab o'tgan otamizga ham Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Yana bir bora tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Qarsigilar bo'lsin. Onangga bermagin baho, oning o'zidir bebaho deydi. Endi bugun Tursun opa keling, sizdan bitta chiroyli tilaklar, farzandlar kelinglar yonimizga. Baribir farzandlarniki boshqacha bo'ladi. Mana shu chiroyli gulni o'zlaring bir tabriklab, yuraklaringdagi
dil izhoringizni aytolmagan baribir onaga xijolat bo'lishimiz mumkin-da, bugun aytib oling, bugun imkoni bor. Jonim, sizni juda ham yaxshi ko'raman, baxtimga sog' bo'l. Aka, sizga ham bitta keling. Bayram tortini olib kelganmiz. Marhamat. Baxtimizga sog' bo'ling. Lala xan. Sizlarga ham. Qani, kelini, nabiralar. Hozir sizlar bundan ham chiroyli e'tiroflar qilsin. Hayajon, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Vaqti bemahal sizni xafa qilib qo'ygan kunlarim bo'lgan. O'shanda ham baribir yaxshi gapirib nima qilgan sozi hammani oldida sizdan kechirim so'rayman. Yana bir bor baxtimizga sog' bo'ling. Doim shunaqa kunlar birgalikda ko'rib yuraylik. Bu tomonda yaqinlar turibdi. Kimdan tabrik eshitamiz? Salomat opa. Sanam opa keling bo'pti. Mana shu yig'lab yubordingiz o'zingiz ham. Jonna jon qo'shnimda. Yoniga o'ting. Ketdi. Bu opam mana. Tug'ishgan opam desam ham arziydi. Necha yillik qo'ni qo'shnimiz. Ilohim baxtimizga sog' omon bo'lsin. Buni boshidan qancha qiyinchiliklar o'tgan. Bu bardoshlik ayol. Bundan bag'iga ham bardoshlik bo'ladi. Tan joni sog' bo'lsin, ballarning orzu havasini ko'rsin ilohim. Baxtimizga sog' bo'ling. Alloh qo'shnimiz ilohim, tan joni sog' bo'lsin. Sog' bo'linglar. Bolalarning ko'zi yig'lashyapti. Nevaralar kim bor tabriklaydigan? Tabriklaysizmi? Keling, ukalaringiz, singillaringiz nomida. Ana endi taassurotlaringizni eshitamiz. Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Ha, rahmat. Ilohim, mana shu bolalarimni hammalarini umrini uzoq qilsin. Tani jonlarini sog' qilsin. Umrlarini oxirigacha bosh egalaridan ayirmasin. Allohning o'zi umrlarini oxirigacha birgalikda yashasin. Musofir yurtda yurgan o'g'limni ham tan joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Bolalarning orzu havasini ko'rsin, topganlariga baraka bersin. Qo'shnilarimni ham tan jonlari sog' bo'lsin. Men bilan yelkama yelka turishgan og'ir kunlarimda ilohim. Olib qo'ying qo'shnilarni. Jonimda umri uzoq bo'lsin, Tursunoy xonimda, Fatima xonimda, Matkarim jonimda, bola chaqasimdan. Meni qanday tavarruq qilishgan bo'lsa, bolalari o'shanday tavarruq qilsin ilohim. Orzu havaslarni hammamiz birgalikda ko'raylik. Mash ulug' ayyom kunlar Allohim bir davom bo'lsin. Hammamizni mehli, oqibatli qilsin. Yuzimizni yuzimizga issiq qilib ko'rsatsin ilohim. Hammamizni yanagi yilga ro'za-i Ramazon oylariga, muborak oylariga qatorimizdan xato qilmay, el yurt bilan mahalla ko'y qarindosh urug' jigarlarim bilan hammamizni birgalikda yetkizdirsin. Sizlarni ham tan jonlaringda sog' qilsin ilohim, ichlaringda omadini bersin. Hammaga yaxshilik kunlarda ato qilyapsizlar, xursandchilik kunlarda ato qilyapsizlar ilohim. Mana shu ulug' ayyom kunlarda sizlarni ham hamma mana shu ichlaringda bir davom qilib barakasini bersin topganlarga. Kayfiyat ko'tarildimi? Ha, ilohim, ko'tarildi, rahmat. Rahmat. Mana shu chiroyli gul Xudo xolasa sizni 10 yilga yoshartirdi. Endi bu yildan keyin ham muqaddas ro'za Ramazon oyiga to'g'ri kelar ekan. Bu yildan keyin ham kelamiz Xudo xolasa. Hozir o'sha siz haqingizda gaplashganimizda
Allah rahmet ki agen bursun bana şu ailenin sultanını. Bir kiçkine mesela yardım geçti. Şunu ayet bir mahçımen. Cahanda barlığım, tende canımsız. Atamdan yadgarım, mihribanımsız. Süyençim, panahım, sayabanımsız. Siz benim yalgızım, ana canımsız. Bu farzantlar iznamdan. Rahman, Rahman. Güzel işler olsun. Siz yürgen yollardan yol bulay uzun. Könglingiz olgani kul bulay uzun. Neki buyursangiz kul bulay uzun. Siz mening yolg'izim, ona jonimsiz. Otamdan yodgorim, mehribonimsiz. Otamdan yodgorim, ona jonimsiz. Yana bir bora tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Rahmat. Endi ko'rsatuvimiz eng bir chiroyli joyga yetib keldik. Endi guldi farzandlarga berib turing. Hozir musofirda ko'rib turgan farzandlaringizni, shu yerdagi farzandlaringizni baribir onadan eng yaxshi narsa bu duo. Bitta chiroyli duo qilsangiz, keyin yana badiiy qismiga o'taveramiz. Farzandlaringiz bir duo qiling. Onani duosi bolani asraydi deydi-ku. Ey Parvardigora. Mana shu bolalarimni umrlarini uzoq, rizqlarini ulug' qilgin. O'z-o'zing panohingda asragin. Köpti sahlagin köpti qatorida sahlagin köpke bergin köpti qatorida bergin Allohim. Faqat sendan shu bollarimni tan jonni sog' qilishini, umrini uzoq qilishingda, rizqlarini ulug' umrlarini uzoq qilishingda so'rayman Allohim. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. O'zingni jamolingda, chiroyli jamolingda beparda ko'rishlikka nasib aylagin Allohim. Qo'ni qo'shnilarim bilan hammamizni o'z-o'zing panohingda asragin Allohim. Rabbana atina fi dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan qina azobon va bi rahmatki yor alhamarohim. Alhamarohim nasirat qilgin Allohim. Bitta zo'r savol bermoqchiman. Farzandlardan rozimisiz? Roziman. Men mingdan ming roziman. Yaxshi kunlaringiz muborak bo'lsin. Endi bayram, bayramdek bo'lsin. Qo'llarni yozib, qo'ni qo'shnilar bir davra qilib bir bayramda nishonlaymiz. Bayram muborak bo'lsin. O'nga tushamiz hali. Ketdik. Qaysi falagi bir jonim ehli turan varsan. Qaysi sadaf bir jonim Egen her şey varsan. Kayısı hıtamamısı Napayı tatavursan. Kayısı çemen zarını Nâleyi gülünersen. Soylamana isenem Yenisi var yarsan. Boy boy ala göz boy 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 boy. Kara göz boy boy. Ala göz gel veri. Kara göz gel veri. Xudoga shukr, xalmapand bahonasida bizam mana ro'zani bilan ko'rishib oldik. Yaxshi kunlarda bo'lgan ekanmi? Mazza qilib o'ylab bo'ldi. Ko'pini ko'ring ilohim, xalmapa shu qaynalganlarga vaqtlaringda yerga kelganlaring uchun sizlarga ham rahmat. Tanjolang sog' bo'lsin. Sizlarda ham bola chaqalang shunaqangi tabarruk qilsin ilohim. İlahım hammamızı özü panohida asrasın. Ötkenlerimizde joyları cennetten ahiretleri olgat bulsun. Arkada koyan triglerge çıraylı sabrı kanahat, uzak umut tansiyatli hatır cemlik bersin. Bollarımda
musafir yurtta yürgen oğlum diyem, Ferhat canım diyem, Metgerim canım da, Tursun ayım da, Fatime hanım da, böyle çakaların arzu havasını görüşlük nasip kısın. Yendiki topgellerimiz ilahı, münaş ulu ayyam küllerde topgellerimiz ilahı, muhacirler, Mekke'ye, Medine'lerge. Allah da üyüge barışlık, hemimizge nasip kısın. Konu kuşlarımız, münatençli, tatvuluyda, şirin şirin hayatlarda yaşaylık. Tuyhane, Murat haneler, bulsun ilahım. Bular ha? Amin. Ilohim amin. Tan canımızı sağ kısın ilohim. Allah'ın bahtına sağ olun. Tabrikler.